Assalomu alaykum YouTube'dagi yurtdoshlar. Mana bugun haftaning yakshanba kuni, 27 mart. Sizlarga Andijon mashina bozoridan birinchi Malibu'ni ko'rsatamiz. Kommentariyada ko'pchilik Malibu 2dan chiqaring degan yurtdoshlarimiz bor edi. Marhamat, so'raganlar uchun 2020-yil ishlab chiqarilgan kraskalari toza, 17 ming kilometr yurgan Malibu 2. Kam ko'sti yo'q, ishga tayyor bo'lsa. 15 mingdan 25 mingga 8 milliondan bo'lyapti. O tayyor variant naqasi ham krediti ham bor. Shunaqa. Sizga hozir necha pul berish kerak? 15 ming bersa, qolgan kreditini o'zi necha yilda oladi? 25 yil. 2 yil. 2 yil ichida o'zi olish kerak. O'shanda necha pul krediti bo'ladi? 8 milliondan 25 oy. 8 milliondan 25 oy. Qanaqa necha foizdan olingan bunda? Foiz emas, o'zimizga variant. 5 foiz kredit olingan. Oshmaydi ham ko'tarilmaydi. O'shanaqa narxda. Hozir mashinamni qayta aylantirib ko'rsatib qo'yamiz. Kraskalar top-toz deb aytib o'tilyapti mashina do'stlar. 1.5 abyomligidan. Yangi mashina endi mana 20-yilchi yilgi mana diskalari ko'rasizlar, balonlari, boshqasini. Salon ko'rinishlari. Xo'p, mana elektronik. Mashinada shunaqa nima yo'q. Linoyman, poliga ham yo'q. Zavodsko chekolda probegi mana 16800 km. Hali 17000 ham bo'lmadi. Endi nima deydi? Olgan odam o'sha nomer olgani notarius patarusga ketayotgan o'sha 17000 ga o'tadi. Media tizimlari mana avtomat korobkasi bu yerda zavodsko mana barlari. Texnik holat zo'r, minishga tayyor deb aytib o'tyapti egalari. Kam ko'z yo'q ekan do'stlar. Endi 20-yilchi mashinada qanaqa ham kam ko'z bo'ladi. Deyishlar mumkin endi men ham o'sha ma'lumotni yetkazib qo'ydim. O, mana zavodskoy balonlari kraskalari bilan turibdi, tushmagan otvertkasi olinib faqat. Otvertkasi ham nomerda olib yechib qadagani foydalanilgan. Narxini ham eshitdinglar videoda boshida 15 ming so'rayapti egalari. Qolgani 8 milliondan kredit ekan. Xo'p, mana motorlari 1.5 abyomlik motori do'stlar. Mashina yonib turibdi mana. Turbina. Turbina? Faqat 95 qo'yyapsizmi? Yo'q, 92. 92 ham qo'yaryapsiz. Mana shu hozir biz zaporabkalarda ko'payib ketdi, o'sha Qozog'iston Rossiyada o'tayotgan. O'sha benzin 92 dan yuribdi. Xo'p, rasxod qancha bo'lyapti aka? Rasxod 8 ta. 8 ta shahar ichida ko'proq. 8 ta, 9 ta. Ya'ni 8 ta. Ma'lumot uchun nomingiz? ...99 kodu bulan. 903 61 04 rakamlara telefon kılasılar. Kolgen ayetilmeyen malumatı uşa rakamlarına olasılar. Bozar izbiyorsan boşuna makul gezi telefon kılasılar dostlar. Bana tayyor uşa varyan krediti bilinmeyen 15 bin olduğundan birazsa kolgen 2 yıl içi düzü orasılar. Dostlar trekkerge tayyor 4. pakalin italyanski rezitürlü gaz ornat koyulgeni kreskaları top toza 2019 yıl qora rangda. Xo'p, 57 ming probeg ekan. Mashina yonib turibdi, hozir bir qator ko'rsatib qo'yamiz. Mana kam ko'zlarini 18 mm diski baloni. Kraskalari toza, kam ko'si yo'q deb aytib o'tyapti egalari. Mana 57600 km yuribdi do'stlar, probegi 19-yilgi 57 ming normalni yurgan do'stlar. Xo'p, mana avtomat korobkasi, bu o'sha avtomat korobkaligidan ko'ryapsizlar. Displeylari, media tizimi, bari yo'q. Zavodsko chexoli, elektronik ligirovkada sidinalari, poligni yaxshidan tashlab qo'yilgan. Kecha mana shu nimaga sotib oldik, Cobalt'ga 400 ming so'm mana shu poligi ham. Xo'p, elektronik yo'llarni aytishni hojati yo'q. 57 ming probeg ekan, oldini ko'rsatib qo'yaveramiz. Gazlari bor deb aytib o'tyapti egalari.
Mana orqada do'stlar 90 talik temir metani bor. 90 talik temir metani o'rnatilgan. Zapas baloni yo'q ekan. Xo'p, mana bu yoqda Kenworth kolonkalari, mana kolonkalar o'rnatib qo'yilgan. Kenworth. Aka, shu 90 ta gaz bilan qancha yuribdi trekker? Bilmadi. 150? 250 km'geçe uğradı. O bana montaj yapmamı diye bana toplam paketi gönderdi. Gazdan zor minişe tayyor. Deb aytib narxi 17000. 17000 kami bor ekan, albatta kamaytirib beriladi. Xo'p. Tanish bilishlar so'rayaptimi-ki, necha pul berdi trekkerga? Hali biroq pul bermadi, endi boshlandi bozor yaqinlashdi. Ma'lumot uchun nomingiz? Ma'lumot uchun raqamlari 93 kodi bilan 417 8502 raqamlari telefon qilasizlar. Qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Variant barcha so'raganlarga nima deymiz? Variantdan beroq. Variantga ham kelish imkoniyati bor. Ma'qul yerda telefon qilasizlar do'stlar. Batafsil ma'lumotni olasizlar. Do'stlar, Captiva so'ragan yurtdoshlarim uchun marhamat, Andijon mashina bozoridan 2011-yil ishlab chiqarilgan Captiva. Xo'p, kraskalar toza ekan, mashina 108 000 km yurgan ekan, mashinaga hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan. 235 ga 155 18 razmerli diski ballonlari yaxshi holatda ekan. Xo'p. Yuqorida liklari, shoxlari. Xo'p, Andijonda do'stlar, mana havo aynan yomg'ir yog'yapti. Videolarimiz birmuncha sifatsiz chiqishi mumkin. Videolarimizning sifati uchun oldindan uzr so'rab qolamiz. Xo'p, mana poliyni qimmatidan tashlangan, 400 ml poliy tashlangan. Ruchnoli grovkalari. Xo'p, ko'ryapsizlar mashina. Multimedialli rullari, display. Xo'p. Sidinglari qiziydi, barlari bor. Xo'p, yana nimalarni aytishimiz mumkin? En qizig'i do'stlar, en qizig'i mashina. Xo'p, mashina mexanik korobka. Mexanik korobka Captiva bo'ladi. To'g'risi nimarog'i topish qiyinroq, kamroq bo'ladi. 2011 mexanika. Balloshnik. Orqa mashu aynaga ham abdelni ochiladi. Orqa kapot ochilmaydi, aynaga o'zi ham abdelni ochish imkoniyati bor ichkaridan albatta. Xo'p. Orqada 3-chi qator detski sidinalari joyida, 2-chi qator, 1-chi qator texnik holatlarini ko'ryapsizlar. Salon ko'rinishlari bu yoqda. Qo'shimcha jihozlar uchun tagida mana propani bor, do'stlar, ko'ryapsizlar. Propan gaz baloni bor. Propan orqada sensorni datchiklari. Metan emas, propan o'rnatilgan mashinaga. Mana shu metan bilan do'stlar, 60 talik propan, mana shu propan bilan 60 talik propan gaz baloni bilan 600 km'geçe yürüyordu deyip ayrılır kendi yerleri. Hop, bana 200 tur abiyomlik motoru. 200 tur abiyomlik motoru. O bir adam bana kendi saniyeleri, deltor akumulatorları. O foto propandı. Radyo turunu görmeye yapıyoruz. Xo'p, shu do'stlar, 108 000 yurgan, narxi, mashinaning narxi 13 200 dollar. 13 300 dollar kami bor. Batafsil ma'lumotni 90 kodi bilan 540 0999 raqamlariga telefon qilib olasizlar. Xo'p, mashina ma'qul kelsa telefon qilinglar. Xo'p, aka, pul yetmagan joyga variant barteri bormi? Mana kredit olish mumkin. Kredit olish mumkin. Shu do'stlar. Do'stlar, 7000 dollarga Captiva 2 mi bu? 2 to'l polni to'rdilgan. Captiva 2 polni to'rqilingan 11-yilga 11-12 deydimi shunaqa. Xullas, kraskasi qanaqa?
20-30% joyda bor. Texnik holati yaxshi. Halol. Gazlari bormi yo'qmi? 265 talik gaz. 265 talik temir beta o'rnatilgan. Texnik holati yaxshi, minishga tayyor. Orqalarini ham. Orqalarini hozir bir qator ko'rsatamiz. Oldi ochiq qusha kelib. Tortib o'rinchagi. Xo'p. Uchu ikkimi bu? Uchmi? Uch motor ekan. Xo'p, gazlar o'rnatilgan mana do'stlar, reduktorlar bor. Kompyuteri sezon akkumulator çalışıyor. Kondisyoner işliyor. Teknik holati yaxshi, minishga tayyor deyapsiz. Hop, olgan odam ustaga ishlamaydi yaqin orada. Signalni ham olaydi, mana signallari bor ikkita. Oo. Anaqa qo'qitadigan signallar. Brend signali, brend signali. Ikkita qo'yib qo'ygan. Stoplari original qimmat stoplari. Stoplarni ham eshitdim, qimmatidan qo'yilgan ekan, 700 dollarlik deyman. Oo, diska balonlari. Elektronika. Magnetofonni pasaytirib turamiz. Hop, mana rullari do'stlar, rullarga e'tibor berasizlar. Hop. Podogrev, avtomat korobka, barlari, kojinli chexollari, ruchkalari, ligirovkalari. Probegi qancha oldi aka? Probegi qancha oldi? 200 ming kilometr yurdi. 12 200 ming yurgan. Zani kameralar ortada. İşte yaptı o zaman. Yastan uçlar. Rasama. Değil mi? Bayağı öte yaptı gelere. Hop. Bana şimdi biz barını yapıramız. Bana 90 talik mi? 65 talik yazdan iki teyke. 65 talik temir metinde iki de salon yoruna atıp koyduğum. Üçüncü kotor sidinası alınıp. Koyanı ikinci kotor ve birinci kotor sidinası koyanı. Şunu beğen tut pasajcı roladı. Hop. Gazeli gün, Ahmedar yurgan, 11 ga 12, kiraskasi 20-30% joyda bor. Texnik holati yaxshi, minishga tayyor. Narxi 7000 dollar, qolgani variant. Necha yil yuzvarishga? 14000 bo'lsa tushib beramiz. Naqqa 14000 kami bor. Xo'p, variantga oldindan 7000 dollar bersa, qolgani kelishilgan muddatga kelishilgan senada bo'ladi. Ma'lumot uchun nomingiz? 97 339 35 35. O'sha raqamlarga telefon qilasizlar, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Imkon qadar realni olish niyatidagilar kunduzida telefon qilasizlar do'stlar. Ha, voy. Birga chaqirishingiz. Kechasi ham qilaman. Ha, aka. Zerikkanlar ham telefon qila olasizlar ekan. Aka, bilyard ochar ekan, gaplashib o'tiraverasizlar. Do'stlar, 2008-yil ishlab chiqarilgan Captiva'ni, Captiva 4 ko'rinishga keltirilgani qora rangda ekan. Pony mashinaga bir qator kraska sepilgan ekan. Nima sababdan sepilgan ekan? Kirib qilganda sepilgan. Rezidentga qilganda sepilgan, bir xil bo'lish uchun. O'sha to'r qilinayotganda sepilgan. Xo'p, oldin ochinchi balonlari yaxshi ekan, rezinkalar, diska balonlari. Xo'p. 3-2 mi bu? 3-2. Gazi bor ekan-a? Nechta? 90 talik 2 ta metan o'rnatilgan, mexanik nima deydi? Texnik holatlari yaxshimi? Minishga tayyormi? Minishga tayyor. Probeg qancha oldi? Arendaga 318 ming km yurgan. Yana bir tajribamiz bor, oldindan salobi bor. Salob. Arendaga ko'rinishi bilan arendaga olamiz. 318 ming probeg, multimediali rullari. Hop, avtomat korobkasi, richaylarini ko'ryapsizlar. Hop, barlari, podogrev, sidinalari, pioner magnetofonlari. Teni holat yaxshi deyapti egalari. 3-yildagi. Kameralari, 650 nomerlari. Ko'ryapsizlar, yozib qanday qo'yilgan. Hop, mana yopiq orqa. Betga 90 talik temir balondan 2 ta o'rnatilgan do'stlar. 90 tadan 2 ta, bu yoqda 1 ta, bu yoqda 1 ta mana. Qancha yuradi shu 180 ta bilan aka? Yangi chiqqan do'mlar orqa tomonida 240 km/gacha yuradi. 240 km/gacha yuradi. Texnik holati yaxshi, minishga tayyor deyapsiz, narxi 12 ming kami bor. Necha pulga bermaydi? Necha pulgacha pul berdi bozor? Eng baland. Endi ikkinchi bozor chiqishi mumkin. Ikkinchi bozor berganlar bo'lgandir. Abmen deyapti, boshqa deyapti. Barterimi, variant shunaqa so'rayapti. Narxa sotasiz.
Nakı kemaytır biraz o ülkeden. Malumat şu numarız? 95'lik. 95 kodu bulan? 3-0-25-77. 3-0-25-77 rakamları telefon kulaslar. Kolgen aytılmagan malumatını oşa rakamlardan olaslar. O zor üzübesin. Kanalımızda yana bir Lada X-Ray 2018 yılı işlep çıkarılıyor. Hazırda Stalno yüreğinde Polin'le bir kadar hafif ücreti bugün. Teknik olatı yaksa Bilmeyken bu Rusya'dan keliyatı başında çekip koyuluyor. Sen gün şunu olmazsan Rusya'dan keliyat Apkelin gelmiyor Özbekistan'da yaksa Rusya'dan Apkelin gelmiyor. Rusya'dan kirip gelin. Zanaş da Rusya'da terliyken adam bu. Bilmiyorum Rusya'dan. Rusya'dan Apkelin gelin. 2018 teknik olatı yaksa Minşe Tayyor. 22 yıl yürüyen. Kaçıncı? Stalno. Bu yer nargile eksemde yok, yok boş. Test yarı geldi. O Bruce 8 motor, benzinde, kondisyoner. O işledi mi hem yok? Bombası yok. ABS hidravlike başka. Bor, teknik olatı yakışı. Rafa 30 kança kalı yaptı? Ha? 10 ta. 10 ta rafa 30. Balon karaka, ortaça yıkanı. Güzel bir, yenge yenmez, eski yenmez, ortaça. Salon var, elektronik polik taşlangan, çekol takılgan, prabege. Prabege, prabege, ne? Kaça dediniz prabege ne? 22 bin dediniz mi? Paris taşı neticisi bu? Anam ben, bir kum nargın ben. Hop, 22.257, padagrif, mehanika. Şu. Teknik, teknik olatı yaxşı. Tayyor işi yaptı. Radyo ucunda okum istirəmiz. Arizələri bəyəyiniz. Hələ Nakın hiç bulak, kendim ona. 9,5 kamı bu. 9,5? Kamı bu. 9,5 bin kamı bu. Neyse 3 pulu ya, Lada X-Ray. Şaka mı? Kada boyları zor, motoru zor. Abi, rengin şura olmasın, siz koyun. Bir tek yamçılığı şu, rengin şura olmayan. Rengin şura olmayan, şunun için. Ta kadar ustalar. Ha, ustalar, ebeğim olur. Kötarı, padyomlilerde. Moşinyanı kötarı, peşletleri olur aslında ustaya. Narxi 9,5 ming kam bor deyil yapıyor. Ne pulga bermeyapsiz? Tanishtirish qo'ni qo'shni so'raganlar bo'ldi. 7,5 ming berishdi. 7,5 ming dollargacha pul berdi, bermadingiz. Qo'shganga berib yuborasiz. Ma'lumot uchun nomingiz? 94-li. 94 kodi bilan 107. 107. 3612. 3612 raqamlarga telefon qilsa, qolgan aytilmagan ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Bozoringiz bo'lsin. Lada X-Ray so'ragan yurtdoshlarimiz bordi, marhamat. Soruyorlar için Lada X-Ray 2019 yılı işlep çıkarılırken ikinci pozisyası debat ötü yaptı yılları. Özümüz Anjon Şaharlı Moşinası'yken Piyospiyanı. Bruce 8 motorlarını kustutamız hazır. O motorlar dostlar, itibar biraslar Moşinası'yı 4. Pakeliniye propan ornatırken. O şey İtalyanski, ne dedi? İtalyanski propan ornatırken uyan narkı. 4,5 milyon dolar. Kalyanski kımmat propan yani. Prastoyun kudurama desin arzon. Hop, kraskaları toza. Kampiyosu yok deb aytib yapdigilari balonlar, diski balonlar. Teknik holati yaxshi ekan, minishga tayyor ekan. Kraskalar toza deyapti, baloni 17 razmerda, X-Ray Cross. LTZ orqalari yukxonasi mana. Mana shu chiqadi. Bunu tagida nimasi bor, yana bitta bir balosi bor. Mana aytib o'tirgan 48 talik ekan do'stlar, 48 talik propan. Propan faqat zapravkadan quyilar ekan. Mana propanni faqat zapravkadan quyib yurish. Agar uchni qo'ldan quydirmoqchi bo'lsangiz, o'rtasida yana bitta ventil o'rnatiladi. Bu faqat zapravkadan quyib yurib turgan 48 ta propan bilan necha kilometr yurishini hozir egasidan so'rab bilib beraman. Hop. Salonlari o'lik tashlangan. Dehqon egalaridan
Maşinada unaqa bozorga maxsus. Bozorga maxsus tayyorlanmagan. Kuplanib qolganmi bu? Anjonda mana do'stlar yomg'ir yog'yapti, ko'ryapsizlar. Ochoqrin. Ochilmayapti. Endi ochildi. Xo'p, mana elektronik X-ray Cross Polik. Probeg 27100 km yurgan, 19 mana 27000 yurgan media tizimlari, Bluetooth boshqa. Xo'p. Nimalarni aytishimiz mumkin? Sidenlar, podagrev, mexanik korobkaligi, ruxsat xizmatonligi. Mahmudjon keldi. Nabiyev. Mahmudjon keldi, sizni so'rayapti. Narxini nech pul deyapsiz aka endi buni? 42000 so'm. Aka, narxini nech pul deyapsiz endi buni? Hozir nima desam, tag'in ana mana qo'ydim. Men senga o'xib ketdim. Aytib ketgandim narxini. Yo'q, o'tirib turolim dedim. Barterga gaplashgani ketdi-da u. Barterga boshqa imkoni bor kelishdi. Ma'lumot uchun nomeringizni aytib qo'ying bo'pti. Hozir uning nomerini menda qiling, chunki menga so'rasa, meni klass deya olmayman-da. Siz har doim esa mashina mendaman deya olmaysiz. Qorim.